O'lsang kim yig'laydi? 8-bob. Kunni to'g'ri boshla. Kunni qanday boshlashingiz, uni qanday o'tkazishingizni belgilab beradi. Kishi uyg'onganidan keyingi dastlabki yarim soatni men platinali 30 daqiqa deb atayman. Chunki bu chindan ham butun kunning eng qimmatli daqiqalaridir. Ular keyingi soatlarga eng kuchli ta'sir ko'rsatadi. Agar sizda aql va o'zingizni o'zingiz nazorat qilish intizomi kuchlilik qilib, ushbu o'ta mas'uliyatli bosqichda fikrlaringiz toza, sa'y harakatlaringiz pishiq puxta bo'lishiga erishsangiz, butun kun mo'jizali tarzda, ajoyib va g'aroyib kechishiga bevosita shohid bo'lasiz. Men yaqinda bolalarimni kishini hayratda qoldiradigan Everest filmiga olib bordim. Men filmdagi tomoshabinni lol etadigan go'zal manzaralar, personajlarning favqulodda qahramonliklari haqida gapirib o'tirmayman. Qalbimga kuchli ta'sir ko'rsatgan bir holat xususida to'xtalmoqchiman. Cho'qqiga ko'tarilish uchun alpinistlar avvalo mustahkam baza lageri qurishlari kerak edi. Ular cho'qqini tog' yon bag'ridagi o'zlari dam oladigan, kuch yig'adigan lagersiz zabt eta olmasdilar. Ikkinchi lagerga yetganlaridan keyin alpinistlar baza lageriga tushdilar va o'zlariga kelib olishlari uchun u yerda bir necha haftani o'tkazdilar. Uchinchi lagerga yetganlaridan keyin ular shoshilinch ravishda yana baza lageriga qaytdilar va u yerda 4-chi lagerga ko'tarilishga tayyorgarlik ko'rdilar. Nihoyat 4-chi lager zabt etilganidan keyin ham ular yana baza lageriga qaytdilar. Faqat ana shundan keyingina cho'qqiga so'nggi hujumni uyushtirdilar. O'ylashimcha, bizning har birimiz hayotda o'z shaxsiy cho'qqilarimizga ko'tarilishimiz va kundalik qiyinchiliklarni yengib o'tishimiz uchun o'z baza lagerimizga qaytib turishimiz kerak. Platinali 30 daqiqa aynan shuning uchun kerak. Biz hayotdagi vazifamizni eslaydigan, o'zimizni yangilaydigan va butun diqqat e'tiborimizni eng asosiy vazifaga qaratadigan joyga qaytishimiz kerak. Shaxsan o'zim juda ko'mak beradigan, boshlanayotgan kunimga quvonchli va mazmunli start beradigan tonggi tamoyillarni ishlab chiqdim. Men uyg'onganim zahoti kuchimni tiklashga xizmat qilish uchun maxsus jihozlangan joy, shaxsiy dargohimga boraman. U yerda meni hech kim bezovta qilmaydi. So'ng men chorak soat mobaynida hayotdagi yaxshiliklar tomon yo'naltirilgan so'zsiz mulohazalarga berilaman. Bugungi kunim qanday o'tishini tasavvur qilaman. Keyin men bugungi shoshqin zamonimizda yoddan chiqarib yuborish juda oson bo'lgan donishmandlik haqidagi hayotdagi muvaffaqiyatlarga erishish haqiqatlari bilan to'yintirilgan kitoblardan birini qo'lga olaman. Bu, misol uchun, Rim imperatori Mark Averlining mushohadalar kitobi, Benjamin Franklinning tarjimai holi yoki Henry David Thoreauning Weldon kitobi. Bu risolalar menga hayotdagi asosiy vazifamga diqqatni qaratishimga va kunimni to'g'ri, dadil qadam bilan boshlashimga yordam beradi. Bu bebaho daqiqalarda mutolaa qilingan dono fikrlar esa kechqurunga qadar har bir lahzamni yoritib turadi. Shu sabab kunni to'g'ri boshlang va siz darhol yaxshi tomonga o'zgarasiz.